Assalomu alaykum. Qaranglar, shunaqa chiroyli o'yinsiz, chiroyli ko'rib turgan daraxt gullarimiz tayyor bo'ldi. Bunisi oshxonalarga qo'yishga juda ham sifatli. Qaranglar. Keyingisi mana pushti rangli, chiroyli va kattagina. Undan keyingisi mana oq vazadagi nejniy bo'lib chiqqan, rosa chiroyli. Atir gullarni sevuvchi qizlar uchun komodlarga chesterlarga mana bismillah degan yozuvni qo'yish olishga mumkin. Ammo ko'p yo'lli gulimiz bu ham kattagina. Bunisi orxideyani yaxshi ko'ruvchilarga, qizlarimizga bunisi piyon, bu ham kattagina. Komodlarga chesterlar qo'yishlarga bunisi qizil gulli kattagina bo'lib chiqqan.